Hazorasp, 71-magazin. Adres Toza bozorda bo'ladi. Bugunaklarimizni har xil цвет i bor. Buni Hazorasbdan o'zimdan ham 180-200 ming so'mdan tutdilar. Bizlarga bahosi 150 ming so'm kelishib beriladi yana. Yana bugunak ishtonlarimiz bor. Buning 7-8 xil цвет i bor. Bemalol magazinga kelib olaverasizlar 150 ming so'mdan. Yana bunimiz ham 150 ming so'mdan. Bu esa 100 ming so'mdan. Yana ishini Instagramdan ko'rib keldim deganlari 10isi 10 dona qoldi, 100 ming so'mdan berib beramiz. Yana bo'lmasa esa 120 ming so'm. Bundan ham 10 dona qoldi. Hammasini shuni berib beramiz. Bundan esa 5 tanami 6 dona bor. Bular 100 ming so'm, bemalol kelib olib ketaverasizlar. Endi buning esa 3 xil, 4 xil цвет i bor. Go'nak ishtoni. Buning bahosi 120 ming so'mdan. Bundan ham sanoqli 10 dona qoldi. Ichonda esa yangiliklarimizdan ayollar go'naki. Bu magazin asosiy ayollar go'nakini sotadi. Shuning uchun hammasi ko'pisi ayollarning go'naki bo'ladi. Endi bu 100 ming so'mdan deganimi ichondagi varianti ko'raverasizlar. Assortiment ko'p. Endi bularimiz ham esa uvalovlar 150 ming so'mdan. Ular ham 100 ming so'm, bular ham 100 ming so'm. Abayalar esa 280 ming so'm. Bu ikki narsa bo'ladi. Ichi отдельный, usti отдельный bo'ladi. Keyin ina bu trenddagi go'naklarimiz. Sifatini o'zingiz baho beraverasiz. Gap yo'q. Zo'rang цвет lari, размер lari dim ko'p. Bemalol 71-magazinga kelib turib xarid etsangiz bo'laveradi. Keyin bandagi xatlar go'nak ko'pisini pulini bilmayman. Galinbimki, qaysini отметка tikizsangiz, yozib ketsangiz, shuni puli bilan aytib beraman. Yine bu go'nakimiz bor. Buni ham arzon bahoda beradilar, 180 dan kelishib beradilar. Yine ichondagi go'naklarimizlar. Bemalol Toza bozor 71-magazinga kelib turib xarid etsangiz bo'laveradi. Bular ham aboya, xohlasangiz ichini, xohlasangiz ustini kiyasiz. Bu стойка. Buni chalbiri bilan birga. Adres nerede deganlar uchun Hazorasp, Toza bozor, 71-magazin bo'ladi.